Hammaga salom o'rtoqlar, sizlar bilan Roma Bulldrop. Bugun bizada Bulldrop akkauntimizda 9000 lik нож bor bo'ldi. Birgalikda open case qilamiz. Videoni boshlashdan oldin Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'yamiz bolalar. Tekin promokodlar вообще ko'p. Kanalimizdan tekin promokod olib, tekinga UC chiqarib ketsanglar bo'ladi. И keyin bolalar, mana shu konkursga start berganmiz. Bemalol Telegram kanalga o'tib, mana shu konkursga qatnashsanglar bo'ladi. Yutuq top 15 gacha. Telegram kanalimiz, поиск ka Bulldrop Roma deb yozsanglar chiqadi bolalar. Full o'tib olamiz. Bolalar, balans to'ldirmoqchi bo'lsanglar, masalan, 100 ming so'm pul to'ldirmoqchi bo'lsanglar, sizlarga 620 ta pul coin beradi. Mana shu promokod degan joyiga Roma qilsanglar, sizlarga 745 pul coin beradi bolalar. 20% bonus beradi и плюс bolalar, 20% omad ham qo'shib beradi sizlarga. Balans to'ldirayotganda Roma deb yozishni unutmanglar bolalar mana shu joyga. Open case'ni boshladik. Videoni boshladik bolalar. Birinchi bo'lib oldingi videoni kommentariyasiga case nomini yozganlarni case'ni ochamiz. Bitcoin hamma hafta 10 talik давай deydi. Bitcoin bolalar, 10 talik. Videoga like bosamiz, kanalimizga obuna bo'lamiz bolalar. Kommentariyaga qanaqa case ochishni yozib ketinglar bolalar. Minus, 1000 minus berdi, короче. O'rtanchi hafta ko'raylik endi. Plyus yo'q, вообще bolalar, nima deyapti bu? Vau, 6000. Bolalar, keyin balans to'ldirayotganda Roma promokodini kiritish bilan balans to'ldiramiz bolalar. Eng omadli promokod Roma promokodi. Yaxshi, yaxshi. Почти 10 000 balans bor. 3ta Messi keysni oching. Sizlar ham bolalar, kommentariyaga qanaqa keysni ochishimizni yozib ketsanglar bo'ladi bolalar. Sizlar aytgan hamma keysni balansimiz yetguncha ochaveramiz bolalar. Sizlar поддержка qilsanglar bo'ldi. Ketdi, bizaga mana shulardan berish kerak. Yaxshi, plyus. Так, 10 000 balans bo'ldi. Yangi yil 10 talik, yangi yil, yangi yil, yangi yil, yangi yil. 10 talik, mana shu bo'lsa kerak. Ketdi. Gaz. Katta zarar emas, normal. 10 000 balans bor. Давай, Sara bilan yo'l cho'g'ida 10 talik oching. U PUBG'da edi, hozir ochamiz bolalar. Videoga like bosishni unutmanglar bolalar, obuna bo'lishni unutmanglar. Kommentariy yozishni ham unutmanglar bolalar. Shuncha mehnatga yarasha. Так, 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 Sara, Sara qayerda edi u? Sara. Yo'l shohi Sara. Sara yo'l shohi. Ha, mana yo'l shohi. 10 talik ochamiz hozir. 10 talik ketdi yuqoriga. Bizaga mana shu mashinani berib yuborsa, вообще zo'r bo'lardi lekin. Minus, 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 minus. Afsuski, minus. Так. Endi Sarani ochish kerak edi, Sara. Bolalar, balans to'ldirayotganda Roma promokodi bilan balans to'ldiringlar bolalar. 20% balansinglarga 20% omad qo'shib beradi sizlarga. Так, hozir Sara qayerda edi bolalar? Sara. Sara, Sara, Sara. Ha, mana 10 talik ketdi. 850 taga ochdik. Bizaga bitta mashina berib yuborsa, mashina. Minus, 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 plus, afsuski minus. Yedirib yubordi bu Sara. Onamning dugonasi o'g'li degan keysdan любой hafta bittalik va ikkitalik oching. Так, onamning dugonasi. Keysning nomi g'alati ekan lekin. Onamning dugonasining o'g'li. Minus. Mana shulardan berib yubor. Qiyinmi, бля? Минус, минус, минус. Faqat минус, короче. Bo'lmaydi bunaqa keyslar. Так, Fravn oching, katta hafta debdi. Mana shu obunachimiz uchun ketdi, bola. Shuncha balansni sizlar uchun ayamayapmiz, bola. Sizlar shunga yarasha поддержка qilib, videoga layk bosib, Telegram kanaliga obuna bo'lib, mana shu YouTube kanalimizga obuna bo'lib, kommentariy yozishni unutmanglar, bola. Ketdi, bizga mana shulardan kerak. Go, go, go. Eh, минус berib yubordi-yu. Mayli, mayli, normal. Iltimos, Ronaldodan 10 ta oching. Ronaldodan ochamiz hozir. 10 talik Ronaldo. Ronaldo. 10 talik. Ketdi. Lekin uni Fir'avn yomon yedirib yubordi. Bekor katta hafta ochdim-da o'zi. Нормальный минус berdi menimcha. Yana bitta ketdi. Bizaga bitta mashina ber, bo'ldi, rozimiz mana shulardan. Плюс, нормально. Так, endi Standoffdan Elon Musk 10 ta, o'rta xavf bilan 10 talik. Standoffdan Elon Musk. Telegram kanalda borlar, boya aytganimdek 5100 keyin 10 ta promokodli konkurs ketyapti, bolalar. Bemalol Telegramga kirib qatnashishinglar mumkin, bolalar. O'sha konkurs 20 martda tugaydi, bolalar. Gaz bizga bitta перчатка. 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 Eh, yedirib yubordi. Yana bitta gaz. Hozir mana shunda foyda beradi. E, yana минус berib yubordi-yu. Yana gaz. Mana shunda foyda beradi. E, foyda bermayapti, бля. Oxirgisi gaz, oxirgisi. Gaz, gaz, gaz. O, mana foyda. Так, 6000 balansimiz qoldi. Так. Antoni 10 talik. Antoni debdi. Qayerda edi u Antoni? Antonio Rudiger. Qani u? Mana, Antoni. Gaz. Так, bizga bitta мифик kerak. Минус, минус, eh, бля. Минус. Yana bitta. Mana shulardan berib yuborish qiyinmi, e? Eh, вообще yedirib yuboryapti-yu. Так, bitta unaqa ochamiz. Sizlar ham borlar. Hamma aytgan keyslar ochildi. Kommentariyaga yozib ketinglar qanaqa keys ochishni. Keyingi videoda ochamiz, bo'ldi. Hozir BMW ochamiz endi. Ketdi bitta BMW. Bizga bitta мифик kerak. E, ultimate, ultimate. O, to'xta, to'xta. Voy, бля. 6000 dan o'tib ketdi. Yana bitta gaz. Mashina o'tib ketdi 6000 da. Eh. Harom минус berib yubordi. Давай. To'xta. Ne to'xtamaydi bular? 7000 yana. Bolalar, balans to'ldirayotganda Roma promokodi bilan kirit, Roma promokodi bilan balans to'ldiramiz, bolalar. Eng omadli promokod. Oxirgisi. Плюс bersa berdi, bo'lmasa chiqib ketamiz. Manimcha, плюс bersa kerak. Yetdimi? 800, нормально. Yana bitta gaz. Bitta тачка berib yubor, тачка. O'tsangchi. Так, 5000. Sizlar bilan hozir risk qilamiz, bolalar. 5000 ga. 5000 ga doj ochamiz, doj. Bunaqa qilasizlar, короче, taktika. Bunaqa qilasizlar, bunaqa qilasizlar, bunaqa qilasizlar. Roma promokod omadli deysizlar, bitta bosasizlar va sizlarga нож tushadi hozir. Mana. Hazillashdim. Hazillashdim, bolalar. Так, 2000 balans bor, 2 000lik ochamiz hozir. Boya Free Fire вообще zo'r berayotgandi. Free Fire ochib ko'raylik. 1500ga ochamiz. Gaz. Mana uni tushirgan ekan birinchi o'rindagi. Так, qancha bu? 1300 minus. Gaz, gaz, bizaga mana shulardan ber, mana shu to'rttasidan bittasini. To'xta. Yaxshi. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. 2500 balans bo'ldi. Hozir mana shulardan berib yuborsa zo'r bo'lardi. Qancha bu? Minus 700 ekan. O'rta xavf, yo'q, katta xavf bilan ketdi bitta risk. Mana shulardan berib yubor, 44 000. Past. 400 berdi. Так, oxirgisi gaz. Eh. 3500dan o'tib ketdi, 3500dan. 100. Так, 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 Bitcoin. Plyus. 700ga, короче, mana uni ochamiz. Nima edi nomi? Sho'ngunning g'azabi. Bizaga mana shu tachkani berib yuborsa, вообще zo'r ish bo'lardi. Lekin bizaga tachka bermaydi, 600lik beradi. Yana ochamiz. Tachka berib yuborsa, вообще zo'r ish bo'lardi. Lekin bizaga Uzi beradi. Eh. Короче, bolalar, open case'imiz tugadi. Sizlar ham, короче, bolalar, open case tugadi. Videoga like bosamiz, obuna bo'lamiz. Kommentariyaga qanaqa case ochishni yozib ketamiz, bolalar. Keyin balans to'ldirayotganda Roma promokodi bilan balans to'ldirishni unutmanglar, bolalar.